Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Bugungi videomizda O'zbekistonda yangilik ko'rib turibsizlar, akalarimiz internetdan ko'rishib, yana bitta yangi качели yasashibdi. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, sotuvda tayyorlari bor ekan. Undan tashqari akalarimizda rotan souslar va albatta rotan качели lar bor ekan. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Buvayda tumani, Dehqonobod kamil bo'lyapti. Hozir usta akamizdan to'liq ma'lumotni olamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aka. Usta aka, yaxshimisiz? Sizmisiz? Charchamayapsizmi? Aha. Xo'sh, ko'rib turibmiz, juda ham chiroyli, ha, usta aka, juda ham baquvvat качели ishlab chiqaribsizlar. Xo'sh, aka, bunimiz necha kishilik, necha kiloni ko'taradi? Sizga o'xshaganlardan ikki kishi, sal kattaroq odamlar bo'lsa, bir kishini ko'taradi. 250 kilo, 300 kiloda bemalol ko'taradi aka. Ya'ni 250 kilogacha. Ha. Xolosim 5 ta bolacha bo'lsin, xolosim bizga o'xshaganlardan 2 ta, 3 ta bo'lsin, xolosim Ko'taradi. bitta 250 kiloli odamni ko'taraveradi. Shunday Aha. usta aka? Shunday. Xo'sh, bunimizni masalan materiallari qanaqangi materialdan qilingan aka? Trubalar qalinligi. Trubalarimiz qalinligi 3 стенка. Mana bular 3 ha? Aha. Aha, bular 25 liklar. Bular 1,5. 1,5. Aha, mana bular 20. Bular ham 1,5 aka. Bular ham 1,5. Bu yerga 12 kilami bu? Yo, birlikmi bu? Birlik. Birlik. Ya'ni 250 kilo, 300 kilogacha bemalol ko'taraveradi ekan. Mana buni qarang. Odam lekin yaxshi o'ynashar ekan. Juda ham chiroyli chiqibdi. Endi aka, bularimizni доставка si qayergacha qilib beryapsiz? Доставка si Samarqandga qilib beryapmiz aka. Samarqandgacha доставка si ichida. Aha. Narxi qancha? 2 million so'm. 2 million so'm. Agar shu yerdan kelib olib ketadigan bo'lsa? 1 million 800 ming so'm 1 aka. million 800 ming so'mdan bu donaga aytilyapti. Оптом chilarga yana ham kelishtirib beriladi. Kelishtirib beramiz tog'a. Yana ham kelishtirib beriladi. Sotuvda tayyorlari bor ekan. Bor. Tilla ranglisizlar, mo'qlisizlar, hammasidan bor ekan. Xo'sh, undan tashqari mana bu качели mizchi? Rotan, ya'ni качели necha kishilik bu aka bu? Bu rotan качели larimiz 2 kishilik. 2 kishilik, ha. Narxi 1 million 800 ming so'm, доставка si ichida. Qayergacha? Samarqandgacha. Samarqandgacha доставка sida 1 million 800 ming so'm. Shu yerdan kelib olib ketadigan bo'lsa, 1,5 million so'm. 1,5 million so'm. Tushunarli. Xo'sh, bularimiz deko standartlar aka. Aha. Bularimizni masalan mana shu 6 taligi, 8 taligi qancha berilyapti? Usta akamiz ishi chiqib qoldi, ketib qoldi. Endi o'zimiz aytamiz narxini. Xo'sh, deko standart oyna каленый bo'ladi. Bunga garantiyalari bor. Bemalol karchilar yusalangan bo'laveradi. 8 taligi 3 million 300 ming so'm, 6 taligi 2 million 300 ming so'm, 4 taligi заказ bersangiz 1 million 800 ming so'mdan xohlagan rangingizdan tayyorlab berishadi. Доставка si vodiy, ya'ni Farg'ona, Andijon, Namangan, Toshkent, Sirdaryo, Jizzax, Samarqandgacha доставка si mutlaqo tekin ekan. Xohlasangiz bu yerda mana bunda Izabella fasonlarimiz bor. Komplektida to'shakcha, bolishchasi qo'shib beriladi ekan. Bularimizni xo'sh, 8 taligi 7,5 million so'm, 6 taligi 5,5 million so'm. Agarda yumaloq xontaxtada заказ bersangiz, unisiga 3 ming, 300 ming so'm qo'shilib qoladi. Kimga kerak bo'lsa, sotuvda tayyorlari bor ekan. Xo'sh, manzilimiz Farg'ona viloyati, Buvayda tumani, Dehqonobod Kaminteridan bo'lyapti. Mana shu ustakalarimiz mehnatini qadrlab, bittadan laykni bosib, gruppalarga, tanish bilishlarga jo'natib qo'yasizlar.